Паровоз. Assalomu alaykum, o'g'illar. Joyimiz, yangi lokatsiyamiz Yangiqo'rg'on center. Bu tomonga chiqitish Nanay, Iskavot, Navkent, Oqyo'l, Oqyer, o'shunaqa yerlarniki. Yangiqo'rg'onda emas, barcha turdagi ballonlarni olib kelib qo'yganmiz, akkumulyator ballonlarimiz bor. Ho'p, jigar, sizga зимний balonni qidirib yurgan bo'lsangiz, зимний ballonlarimiz miqligi ham bor, miqsizi ham bor. Jiguli, Damasdan boshlab Li 9gacha, 20, 21gacha размер dagi ballonlarimiz bor. Ballonlarimiz hamma sifatli, garantiyli, ishonchli, yumshoqligiga, sifatiga kafolat beramiz. Barcha turdagi ballonlarimiz bor. Qorli joylarda ham, dalali joylarda ham, tog'liq joyda ham yuraveradigan, yo'l tanlamaydigan, moshina oyog'i to'rtburchak, yumshoq, мягкий yuradigan barcha turdagi ballonlarni olib kelib qo'yganmiz. Ho'p, Nexia'ga, Sparkka tushadigan зимний ballonlarimiz GoForum firmasiniki bor, Max Prolarimiz bor, archalarimiz bor, Charmho firmasi bor. Barcha turdagi ballonlarni olib kelib qo'yganmiz. Largo deysizmi, Gold deysizmi, yumshoq, sifatli, garantiyali M+S ballonlarimiz bor. Va keyin akkumulyatorlarimiz ham barcha turdagi, xohlasangiz Jizzax, Toshkent, Qo'qon, Namangan, barcha turdagi akkumulyatorlarimiz bor. Qozog'iston akkumulyatorlari bor, турецкий akkumulyatorlarimiz bor. Endi bundan buyog'iga UPSlarimizga ketadigan akkumulyatorlarimiz bor. Katta texnikalargina qo'yishadi. Котёл patollar o'rnatishgan okalarga mana kattalardan qo'yilsa, циркуляционный motor, aqlli котёл larni ishlatadigan UPSlarga qo'yadigan akkumulyatorlarimiz ham bor. ZIL, traktor, barcha turdagilari bor. Va keyin saki diskalarimiz ham kelgan. Saki diskalarimiz bor. Damazga qo'yadigan Elegant, Damazga qo'yadigan Damaz, Matizlarga без flansh tushadigan Optra diskalarimiz, Gentra diskalarimiz bor. Jiguli diskalarimiz bor. 13 Damaz qora diskalarimiz ham bor. Siz o'zingiz diskangiz eskib qoldimi? Kelasiz, ustiga доплата qilasiz, разница qilasiz. Mana xohlagancha diskalarimiz bor. Mana shu Yangiqo'rg'onga olib chiqib qo'ysak ham, ya'ni shahardan olib chiqib bo'lsangiz, shaharga tush, radarga tush, bir joyda o'ylovdim, yo'q ma'qul, yana bor bo'lmaydi. Shek ishingizda kelib qo'yganmiz, jigar. Shuni oladigan oshnangizni jo'natib qo'ying, sizdan shu nima ketmaydi, jo'natib qo'ysangiz. Barcha turdagilar bor. Murojaat uchun telefonlarimiz 93lik 366 4 0, 90lik 596 4 8. Ertalab ish vaqtimiz 8dan kechqurungi 6gacha. Barcha turdagi sifatli, garantiyli, это qishloqlarda 15-20 kun mashinangiz yurmay qolsa ham, kelsangiz shuni pultdan turib yo'qzaveradigan sifatli akkumulyatorlarni olib kelib qo'yganmiz. Kelasiz, olasiz, shu ishingiz bitadi. Shunga ham shaharga tushib, yana sheyga olib kelib qo'ysak ham, oldindan o'tgan suvni qadri yo'q deb shaharda olib yuribsizmi, jigar? Murojaat uchun telefonlarimiz shu Yangiqo'rg'on center, Mo'njal soliq binosini yonidagi joy. Barcha turdagilarimiz bor. Endi xudo xohlasa aloqa chiqaverasizlar.